sizning onangiz qandaydir imtihonni o'tayapti. To'g'ri, bu sizni qalbingizni og'ritayapti. Lekin onangiz bu imtihonni o'tishi kerak, xuddi shunday dadangiz ham bu imtihonni o'tishi kerak. Bu achinarli, lekin buni tushunishimiz va tan olishimiz kerak bo'ladi. Maslahatim, dadangizni doimiy ravishda bir kunda 2-3 marotaba ilohiy oqimda poklang. Ya'ni osmonni 7-chi qavatidan nur kelayotganini tasavvur qiling. Va bu nur sizni dadangizni boshidan kirib, butun tanasidagi negativ energiyalarni yuvib, oyog'idan chiqarib, yer tubiga oqizdirib olib ketayotganini tasavvur qiling. Dadangizni ro'parangizda tasavvur qilgan holda mana shu nurda cho'miltiring. Negativlar hammasi oyog'idan oqib ketganini va tanasi mana shu oppoq nurga to'lganini tasavvur qiling. Tanasi oppoq nurga to'lgan holda o'zi mana shu beminnat ilohiy muhabbatga to'yinganini tasavvur qiling. Bu texnika albatta vizualizatsiya orqali yordam beradi.